Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida Oktagon ichida va tashqarisida sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Do'stlar, bugungi yangiliklarni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasiga qo'shilgan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari mana shu video tarqalishi va mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun bitta like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi yangiliklarni boshladik. Yaqin vaqt ichida UFC chempionlari qatoriga kirish kutilayotgan Shved Vikingi UFC ning topovi jangchilarini jangga chaqirishda davom etmoqda. Bu safar u Nate Diazni jangga chaqirdi. U o'z Twitter sahifasida ushbu postni joylab qo'ydi. Diaz aka, biz sen uchun keldik, qayerdasan deb post qoldirdi Hamza Chimayev. Bundan tashqari, Hamza Chimayev bilan zalda birga mashg'ulotlarda ishtirok etgan UFC yarim og'ir vazn toifasi jangchisi chexiyalik Prochesko Hamza Chimayevni oddiy jangchi deb atadi. Uning gaplari: Hamza bilan mashg'ulotlar haqida nima deysan? Ajoyib, yaxshi bola, yaxshi kurasha oladi, yaxshi kardio egasi. Ammo boshqa o'zgacha hech nima yo'q. Yaxshi jangchi deb aytib o'tdi Prochesko. Do'stlar, mana shu videoni tomosha qilib turgan UFC fanatlari orasida Hamza Chimayevning muxlislari bo'lsa, mana shu narsaga ham pastda kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Nima deb o'ylaysiz, Hamza Chimayev faqat oddiy jangchimi? Shaxsan men yuqoridagi jangchi Prochesko'ning gaplariga qo'shilaman. Hech kim supermen bo'lib tug'ilmaydi. Barchasiga insonning harakati, o'zining mehnati bilan erishadi. Hamza Chimayev boshqa jangchilarga nisbatan ko'proq mehnat, og'ir mehnat qilganligi sababli bugungi kunda UFC ning eng kuchli jangchilar qatoriga kirish kutilyapti. Do'stlar, yana Hamza Chimayev bilan bog'liq yangilik bilan videomizni davom ettiramiz. Hamza Chimayev UFC yarim o'rta vazn toifasi reytingida top 15 tarikdan joy egalladi. Eslatib o'taman, Hamza Chimayev UFC da shu paytgacha 3ta jang o'tkazgan va ko'rib turganingizdek, yarim o'rta vaznning topovi jangchilar orasiga kirib bormoqda. UFC ning sobiq chempioni Habib Nurmagomedovning yaqin do'sti Daniel Karmi MMA Insider Ariel Helvani bilan suhbatda Habib Nurmagomedovning qaytishiga ishonishini aytib o'tdi. Daniel Karmi gaplari: Menimcha Habib qaytish uchun eshikni ochiq qoldirib ketdi. Tasavvur qil. Jang qildim, jangdan biroz o'tib Danadan meni UFC'dan olib tashlashini so'radim. Ammo men haligacha dopingga qarshi agentlik USADA yuribman. Bu kulguli emasmi? Test topshirish stolchasiga o'tiribman. Bu narsa o'zimni jangchidek his qilishimga sabab bo'ladi. Bu albatta g'alati holat. Habib 55 bor dopingga qarshi agentlikka test topshirgan. Ammo hali bu rekordini yangilayapti. U yana oldinga intilyapti. Nega u bunday qilyapti? Buni tushunish qiyin emas deb aytib o'tdi Daniel Karmi. Do'stlar, shaxsan men Daniel Karmi'ning gaplariga qo'shilaman, chunki oldingi videomizda ko'rgan bo'lsangiz, Habib Nurmagomedovning o'zi o'z Instagram sahifasida dopingga qarshi agentlikka test topshirayotganini ma'lum qilgan edi. Bu narsa esa Habibning qaytishiga ishora bo'lishi mumkin. Shaxsan men Habib Nurmagomedov qaytishiga juda ishonyapman. Siz nimani xohlardingiz? Habib Nurmagomedov qaytib 30-0 o'zining ideal rekordini o'rnatishinimi yoki 29-0 bilan butunlay UFC bilan xayrlashishini xohlardingizmi? Albatta, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. UFC sobiq chempioni Daniel Karmi Jon Jonesni emas, balki Habib Nurmagomedovni hamma vaqtning eng kuchli jangchisi deya bilishini ochiqchasiga aytdi. Va nega Jon Jones hamma vaqtning eng kuchli jangchisi bo'la olmasligini tushuntirib berdi. Buning sababi sifatida Daniel Karmi Jon Jonesda steroidlar va taqiqlangan preparatlar bilan muammosi borligini ko'rsatdi. Daniel Karmi gaplari: Sen qachondir eng kuchli jangchi bilan uchrashasan, ammo uning taqiqlangan preparatlar bilan muammosi bor. Beysbolga o'xshagan sport turlarida buni tushunsa bo'ladi, ammo MMA o'zingiz o'ylab ko'ring. Beysbolda sen hech qanday hissiyotlarga ega bo'lmagan to'pni urasan. MMA'da esa sen jonli insonga musht tushirasan. Buni esa beysboldan farqi katta. Endi hamma vaqtning eng kuchli jangchisi nomiga keladigan bo'lsak, bu yerda faqat g'alabalarga qarab xulosa chiqarish qiyin. Shaxsan men uchun bu keng tushuncha. Men uchun Jon Jonesni hamma vaqtning eng kuchli jangchisi deyish juda qiyin bo'lardi. Chunki unda taqiqlangan preparatlar bilan muammolar bo'lgan. Men hamma vaqtning eng kuchli jangchisi deya Habib Nurmagomedov yoki George St. Pierre'ni aytgan bo'lardim deb aytib o'tdi Daniel Karmi. Do'stlar, albatta mana shu narsaga ham pastda o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizningcha hamma vaqtning eng kuchli jangchisi kim? Habib Nurmagomedov yoki Jon Jones?
Shaxsan men hamma vaqtning eng kuchli jangchisi sifatida Habib Nurmagomedovni aytgan bo'lardim. Do'stlar, xuddi mana shu yerda eslatib o'taman. UFC 200 turnirida Jon Jones va Daniel Cormier o'rtasida jang bo'lishi kerak edi. Ammo o'sha turnirda Jon Jones qon tarkibida taqiqlangan preparatlar aniqlangan. Keyinchalik esa dopingga qarshi agentlik tomonidan Jon Jones qoni toza deb e'lon qilingan. Qisqasi tushunarsiz holat. Birinchi, Jon Jones qon tarkibida preparatlar bor. Ikkinchi qarorga ko'ra esa Jon Jones qoni toza. Albatta bu narsaga fikr bildiring. UFC ham bir katta o'yin aytib o'tish kerak. Butun UFC ham Amerika tashkiloti. Jon Jones ham amerikalik jangchi. Ammo Jon Jones Daniel Cormierning bu gaplariga jim qarab turmadi va o'z Twitter sahifasida uning bu gaplariga javob qaytardi. Daniel Cormier, sen oxirgi jangingda yengilding va bu sportdan chiqib ketding. Ushbu suhbatdan ham chiqarib yuborishlar haqida gaplash. Hamda odamlar meni steroidlarda ayblashganini eslashadi va ko'p o'tmay ular aybsiz ekanligimni va karyeramni davom ettirishgan haqida eslashadi deb post qoldirdi Jon Jones. Do'stlar, mana videomizning oxiriga ham yetib keldik. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda Sport Plus kanalda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling.